Shularni ishlatish uchun emas. Ishlatish kerak bo'lgan odam kerak bo'lganda vazirga HR managementdan xabar bor, manimcha, и OLXga e'lon qo'yib, manga ishchi kerak deb 2,5 million qo'yib, e'lon, odam topa oladi, qanaqa odam kerak bo'lsa ham. Вот. А Aziz akaga kerak как раз komanda. Sizlar tirikchilik uchun yoki тупо ovqat uchun ishlab yuradigan emas, именно rivojlanadigan odamlar kerak. Вот. Shuning uchun ham sizlarga mana shunaqa qanaqadir qiyin shartlar qo'yadi Aziz aka. Вот. И birinchi taklifim bu fabrika uchun emas, просто sizlar uchun. Mana shu o'zinglarga qanaqa Aziz akadan kutayotgan qanaqadir shartlar yoki biznes fabrikada yozilgan kodekslarga mana shunaqa nuqtai nazardan qaranglarda. Единственный nima bo'lishi mumkin, kodeksda hozircha сырой narsalar bor, oxirigacha yozilmagan, mafhum bo'lgan narsalar. Shu narsa haqida ham bugun gaplashuvdik. Mafhum narsalar endi general sifatida, bizani rahbarimiz sifatida oxirgi gap Aziz akada qoladi. То есть mana shu qanaqa hal qilish haqida. Вот.